Qani, Bag'ish, raqibni umriga zomin bu bola. Молодец. Qani, uni o'ldir, uni o'ldir. Uni raqibni anavi qil. Mani urma. Nima qilyapsizlar? Assalomu alaykum. Qodir quloq qayoqqa? Yaxshimi? Yo'l bo'lsin. Ha, o'g'ilcha pul jo'natuvdi Moskvadan. Ana, durust. Shunga ro'zg'or qilib kelay uyga, bir go'sht po'sht, bir guruch puruch degan. Молодец, молодец. Sani ham o'g'ling jo'natyaptimi? Ketuvdi Moskvaga, adashmasam. Ha, yomon qilyapti. Ishlari ham zo'r, pullar ham jo'natyapti. Yaqinda bitta mashina olib bermoqchi. Nima edi? Gentra. Qora Gentra olib beraman, dadajon, deyapti. Voh, Gentrami? Молодец, ha, ota bola gazini bossanglar. Mayli, ko'rishamiz. Mayli. Kamroq jo'natgandir saniki, a? Nasibaga yarashadi. Mayli. Yaxshi. Keyin o'zi pul jo'natyapti. Ha, taksida pochta qilib jo'nataman deb 8 kunlarda kelardi, dada. Kelarmikan? Sharmanda qilmasin deyish qiladi. Qarang. Qani, Bag'ish. To'xta, san orqaman. Raqibni mana yoqdan ushlagin-da. Nazira jonim, Nazira. Ye, assalomu alaykum, qo'shni, yaxshimisiz? Ha, Qodir quloq, o'sroq qo'ng'izga o'xshab o'ynab yotibsan, gemoroying chiqdimi deyman. Yo'q, xursandchilik. Bu o'g'ilcha Moskvadan pul jo'natuvdi. Dada, uyda zerikib yotibsiz, bir biznes boshlang deb. Shunga bir butkacha ochaymi deb qarab yuribman-da. Yo'q, e? Ha, sani o'g'ling nima bo'ldi? Ya bizni o'g'ilning ishlari zo'r, ko'z tegmasin. Mani bu o'g'lim endi butkacha-mutkachalarga pul jo'natmaydi. Birato'la Toshkent Citydan biznes qiling deyapti-da. Toshkent Citydanmi? Ha? O'g'ling ham kuchayibdi-da. Endi otasiga o'xshaydi-da. Ha, mayli, men bir qaray, ha. A bu butkaga mos pul jo'natibdi-da. Зато pul kelyapti-ku. Kam bo'lsa ham. Nazira jonim. Kulma, onang nimaga, nima bo'ldi? U akangning puli kelyaptimi? Ha, yo'lda Qozog'iston chegaraga ketdi. Yana 5 kunda boraman dedi. Agar kelmasa, akangni Rossiyada deport qildirib yuboraman, aytib qo'ygan, tushundingmi? Kimga aytasiz? Tanishingiz bormi? Ha, Vladga aytaman. E, bu Gentrachang nima bo'ldi? Очередь kutyapmiz. Malibu olmoqchimiz. Ye, Jasur telefon. Alo. Ha, balam. O'g'lim pul jo'natibdi, ayam bilan dam oling deyapti. Bo'ldi, balam, men ayang bilan maslahatlashib senga ответ ini aytdim. Nimani maslahat qilasan? Nimani maslahat qilasan? Jonga tegding. Muncha zo'r pul jo'natyapti o'g'ling, ha? Nima bizniki kelmayapti? Qani bizni pul? Ha, 3 kunda kelayotgan taksidaman deyapti. Пешком kelyaptimi? Пешком kelyaptimi? So'ra, onasini yursin, nima bo'lyapti? Pulni taksida jo'natganmi? Nimada jo'natsin? Ha, bo'lmabdi ya o'g'lingga. Ha, undan ko'ra Tibank kartasi bilan jo'natsa bo'lmaydimi? Qanday qilib? Ha, shunday Pro ilovasini yuklab oladi, rasmiylashtirib, bo'ldi. Birinchi oy тем более bepul. 50 ming rublgacha komissiyasiz to'lov qiladi. Undan tashqari bog'cha to'lovi, uy joy to'lovi, maktab to'lovi, коммуналка lar hammasiga foizsiz to'lov qiladi. 3 foizgacha keshbek beradi. Bilet kartasi uchun barcha xizmatlari ham tekin. Ha, u Rossiya fuqarosi bo'lishi kerakmi? Ay yo'q, Rossiya fuqarosi bo'lish shart emas. Shunday kartani rasmiylashtirsa bo'ldi. Rossiyani любой hududiga yetkazib berish bepul. San bir o'g'lingdan so'rab surishtir. Birontani topgan, uylanib olgan o'sha yerda. To'g'ri, lekin shunaqa shubha bor edi lekin. Bittaringga. Balo dada, go'r dada. Dada dema mani. To'g'risini ayt, bolam. O'sha yerdan birontasiga uylandingmi? Nastyagami, gimnastikagami? Uylandingmi? Yo'q. E. Uyga kelma, вообще qorayini ko'rmaysan. Saq. Bor yo'qol. Nima bo'pti? Uylanibdi. Bitta Nastya degan opa bor edi deydi, Natasha degan. 58 yosh ekanmish. Propiska uchun uylandim dada, majbur bo'ldim debdi. 58 yosh? 30 yosh katta ekan. Nima qiladi uni? Ona qiladimi? Nima qiladi? Ona qiladimi? Men bilmayman nima qiladi. Men hamma qilgan ishni qiladi. Kartaning o'zi esa mana bunday ko'rinishda bo'lib, undagi tabiat manzaralari doimo jonajon o'lkangizni yodingizga solib turadi. Tavsifdagi havola orqali o'tib, kartani rasmiylashtiring. T-Bank Rossiyada yashash va ishlash uchun.